Assalomu alaykum, akalar, ukalar, uzoqdagi yaqin birodarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Damas mashinamizga to'rtta sifatli ballonimizdan qo'yib berdik. 175 ga 70 13 Habilet ballonimiz Comfort, Comfort Max. To'rtta faslga ketadi. Diska защита lari bor, qirrali, tishlari chuqur, to'rtta yo'lli. Ishlarni chiroyli qilib, arzon narxlarda bitkazib berdik. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga kelaverasizlar. Ishlaringni o'tayam arzon, chiroyli va sifatli qilib bitkazib beramiz. Kelaverasizlar. 1 yil garantiya beraveramiz ballonimizga, ishonchdan o'tgan ballon. Manzilimizni tushuntirib o'tsak, Marg'ilon, Tashlaq tomondan kelganda metan заправка taqachiligidan keyin chap qo'lda bu tomonimiz, Marg'ilon O'ram tomondan kelganda Katta Mozor chorrahasidan o'tganingizda o'ng qo'lda joylashgan. Kelaverasizlar, ishlarni chiroyli qilib, sifatli qilib, arzon narxlarda bitkazib beramiz.